kuyov bo'lgani uchun Ne'mat va Ziyoraxonni tabriklayman. Hurmatli do'stlar, kompaniyamizning O'zbekistondagi barcha filiallari e'tibor beringlar. Bitta Diyoraxonning o'zi guruhpasi bilan 6ta shartnoma bitta to'lov qildi. Bizda xudo xohlasa Toshkent filialida Diyoraga o'xshagan yana 5ta team liderimiz bor. Qolganlardan ham xuddi shunaqa natijalarni kutib qolamiz va kunning eng faol team lideri mukofotini topshiramiz. Qarsaklaringiz ostida.